Ha, uka. Chiqishda beraman, akajon, chiqishda. Pulim qolib ketdi-ku. A ukajon, pul bermay kirib ketding? Aka, chiqay beraman. Nima qilsam, ey, 2000 so'm. Позор, позор. Yo'q, kredit olaymi? Kredit ham bermaydi shu. Tarix dabdala bo'lyapti. Ukajon, arqon parqon yutganmisan? Kirib ketganga 5 soat bo'lyapti. Tezroq chiqo. Hozir. Aka, sal sabr qiling, shu chiqay beraman shu pulni. Muncha tirishasiz. Chiq. Jo'ra, yaxshimisan? Esingda bormi? 6 oy oldin 3000 dollar qarz beruvdim. Shu hadya bu 2000 so'm berolmaysanmi? Juda zarur-da. A, hali ishing yurishgani yo'q-da. Ha, mayli, mayli. Ey, odamlar ochirat kutib o'tiribdi. Tezroq chiq. Menga qara, ukajon. Yaxshilikcha hal qilik. Bo'lmasa yuqoriga chiqaman, sen chiqolmay ekan bo'lib qolasan, aytib qo'y. Endi akajon, 2000 so'm uchun yuqoriga chiqmasangiz kerak. Nima? Senga o'xshagan ana akajon hozir kelaman deb kirib ketsa, unga o'xshagan ana hozir kelaman deb kirib ketsa, a hammang kirib ket, a men oilamni qanday boqaman? Shu 2000 so'mni olib qayerdan boqyapman? Yo'ldan ko'ringan har bitta odamga ma deb 2000 bera olmayman-ku. Akajon, sadaqa qiling, sadaqa raddi baloni qaytarar. Ukajon, ma. Akajon, ishlaringizni rivojini bersin, farzandlaringiz boshiga sog' bo'ling. Aytganing kelsin, ukajon. Akajon, qo'lni oching. Ya, to'xta, ukajon, to'xta, to'xta. Hozir hojatxonadan chiqding. Na bir qo'lni yuvding, na bir seniki o'tmaydi, ukajonim. Akajon, qanaqa variantim bor? Do'stimga qo'ng'iroq qilish varianti bor. Alo, dada. Да, сынок? Parod qilib qo'ydim. И всегда запоры. Всегда папа помоги, папа помоги. Дай трубку. Ber qani. Alo. Да, я Иван. O, Ivanushka! A bizni постоянный klient-ku. A o'tgan safar Rossiyaga ishni oldim, tashlab ketaman deding. Gap yo'q, tashlab ketibsan. A pulni bermabsan-da. Hozir mana o'g'ilchang ham keluvdi. A o'g'ilchang ikkovingnikini birga qo'shib tashlaver. Ya, jo'rajon, bahona qilma, bankka borishim kerak deb. Telefoningni och. Play Market yoki App Store'dan MPay degan ilovani скачать qilasan. Rossiya nomering kiritasan. Humo deysanmi, Uzcard deysanmi, любой kartaga tashlasang bo'ladi. Ha, aytgancha, eng qulay kurslar faqat MPayda. Mana o'g'ilchangni kommunal to'lovlarini ham to'laversang bo'ladi. Давай, jo'ra, tashlaver. Bo'ldi, tog'ajon, ish halmi? Ha? Rahmat. Ot o'rnini toy bosar deb bekorga aytmaganda, jerjgirola oilasi.